Assalomu alaykum guruhdoshlar. Hammalaringiz yaxshimisiz? Ishlar bilan charchamay yuribsizlarmi? Mana biz musulmonlar oilasiga kelib joylashib oldik. Xudo xolasa inshaalloh ishlarni boshlab, mana kichkina yana bir bog'imiz bor mana bu yerga. Cherishni, grusha, yablishni hamma narsasi bor mevalardan. Mana shu yerga ishlab yuribmiz. Mana bu xazayin turadigan uyi. Mana shunaqasi, mana shu yerlar tozalab, uborka qilib ishlab qo'yamiz, tozalab. Xarakterlari yaxshi, uydagilarni yaxshi qilib nima qilib oldik. Mana bu yerga gullari bor. Gazon. Gazon bo'lganda unday ko'p gazon emas. Hozir o'zaroq joyi gazon bor, shuni o'rib tozalab qo'yish kerak. Mana fontanlar bor. Bu tomonga qarab ketishga уже les отдельно qo'rab qo'yishgan, shashlik tashlik qilib ishlab o'tiradigan joylari yo dam oladigan joylari. Ichida basseyn bor. Uylari. Mana bu uy esa bizga berilgan. Biz turadigan uy bu. Ikkalasi yonma-yon. Bizda turadigan uy bu. Birinchi etaj. Bu yerdan kirganda kuchniya